Assalomu alaykum, Barakot uz YouTube kanali qadrli obunachilari. Do'stlar, omonmisizlar? Tanizoninglar salomi. Bizdan ko'plab do'stlarimiz kelib, Malibu shuna qimmat avtomobillarni bitta obzor qilib berishimizni so'rashadi. Ko'ringlar shu videorolikni sizlar uchun, mana orqamda ko'rib turgan 2023-yillar Malibu 2-lar bo'lishi mumkin, Gentra'lar yangilaridan bitta videorolik qilganman. O'zidan ham baho berib qo'yasizlar. Avtomobil narxnomalari, ya'ni Gentra Cobalt'lar yana sal joyiga chiqib oldi. Videorolik davomida o'zingizlar guvohi bo'lishingiz mumkin. Hammaga yaxshi kayfiyat tilab qolaman videorolikni boshlaymiz. Obunachilar aytayotganimizdek, shu videorolikimizda asosan qimmat avtomobillar yangilarni ko'rsatib o'tamiz. Ikonikslardan boshlaymiz. Ikonix necha yildi buni yili? 21-yil. 21-yil qancha yildi? 62 ming probegda avtomobilimiz. Bitta salonini ko'rsatib bering. Paroylar bor ekan mashinani. Salonni bir ko'rsatadigan bo'lsak, o'rindiqlar isiydi, soviydi, hamma imkoniyati bor edi. Orqadan mishlar qilindi, orqa o'ziniki adashmasam yarimdorlar qilingan, qalampirlar yoni Black Edition avtomobil. Kraskasi toza buni. Kraskasi toza. Puli qancha? 31,5 ming. Kami bor, kelishtirilinadi. Undan keyingisi necha deyli? 21,90 ming. 21,90 ming probegli. Hozir komplektatsiya bo'yicha bir xil ekansa, bir xil farqi yo'q, demak ko'rsatdi, bu ham o'sha. Premium en fulli baholasi. Buni puli nechta? 30 ming. Bu 21 da fulli. 21 da fulli do'stlar. 30 ming. Kam bo'lsa, buni kraskasi bormi? Toza, bu ham ikkosi ham kraskasi toza. Qiziq ko'rasizlar, undan tashqari yana ikkonikslar bor ekan. Tracker hammasi bor video rolik davomida chiqadi. Assalomu alaykum, kimsizlar? Charchagansizlar? Buni yili nechta? 20-yilgi. 69 ming. Injektor propanlari bilan tayyor Ikonix. Buni puli qancha? Kraskasi toza. 27 ming do'stlar. Endi sal pul yengilligi uchun bitta aylanib beramiz. Buni ham nimalari bor, nimalari yo'q. Ko'rasizlar, o'rindiqlarda isish funksiyasi bor, sovutish yo'q lekin. Bu ham o'sha yilini puli, mana yurayotgan masofasi 70 ming bo'libdi deyarli. Orqalarda nimalari bor? Orqa holatlari. O'zini holatda difuzorlar to'rburchi, ya'ni tumaloqdan ikkita emas. Ikkita to'rburchi. Buni pulini sal yengilroq aytishdi. Trekkerimiz bor ekan. Trekker fulli bu. Premier. 21-yil. Aha. 32 ming yurgan. Kraskalari toza, 4 ming shabalon, paroylar qo'yilgan. Paroylar qo'yildi. Ancha sarf qilindi mashinaga. Bitta ko'rsatib o'tamiz, o'sha lukligidan ekan mashina. Beskilchoy do'st, Boyn trekkerga ham yaxshi minishdi. Sal balandroq mashina sedanga nisbatan. Klimat kontrollari bor, unda avtoparkovka ham bor-da, adashmasam. Bundan keyingisidami? Hop, yaxshi bu. Bu fulldan bitta oldingisi bo'ladimi shunda? 21-yil. Ha, Redline'dan bitta olding komplektatsiya. Puli qancha buni? Benzin rasxodlari 5,5 litr. Sedanga elektropillik bo'ladi. O'rindiqlar. Bo'ldi, tushunarli. Buni puli 20,500. Aha. Kami bor. 20,500 dan ozroq kami bor. Qiziq savdolashib ko'rasizlar, xudo xolasa hujjat tomonidan muammo bo'lmaydi. Keyingisi necha yil? 23-yil. Trekkerda premier pozitsiyasi. Buni ham bitta ko'rib qo'yamiz, endi undan keyin bo'lganligi uchun ma'lumot bo'lib qoladi bizda. Yurgani, buni yurmabdi demak, 1000 km. Yani yurmagan deyiladi, bozor tili bilan aytganda. Bunda avtoparkovka bor, ko'rib turibsizlar. Panorama. Tom degandek, bu tomonda cruise control'lar, narigida suratmagan narsalarimiz ancha-munchasi bor. Lekin bu zavod holatda. Hech qanday o'zgarish qilinmagan, kraskalari toza, xudo xolasa. Puli qancha edi buni? 22,5 ming dan kami bor, kelishtirilmadi. Aytib o'tyapmiz. Barcha aytgan narxlarimiz aytilish narxi, telefon qilib talashib olib sotib olishaveradi, xudo xolasa. Kelishtirib yo'li bilan qilib beriladi, ya'ni. Bu yerda ana o'sha tonirovka xizmatlari amalga oshirilyapti. Buni yurgani qanaqa edi? 21-yil. 38 ming probegda, do'stlar. Buni puli qancha? 20,500. Buni ham yo'li bor, do'stlar. Qiziq savdolashib ko'rasizlar. Avtomobillar Farg'onada bo'ladi. Kelib, ko'rib, haydab ko'rib sotib olishingiz ham mumkin. Malibu, necha yildi buni yili? 2018.
18 yıl atmosfer ne motor da? Şu benzin tanlamaydı yanından. Kitor avion motor. Hozircha o'zim yoqadigan Malibu desam bo'laveradi. Bu rullardan ancha-muncha ishlar qilingan ekan, rulni anatomik qilib, bu yerda bitta chambarachasini olib tashlashgan ekan, ikkita chambarali 113 513 km masofa bosib o'tgani, o'rindiqqa chexol qilingan, to'g'risi kojenni o'rindiqqa albatta chexol qilish tavsiya qilaman. Na yozda, na qishda maza qilib yurib bo'lmaydi, na turbo avtomobil orqasiga Lexus dizaynda faralar qo'yilgan. Mashina chiroyli, o'zini farasi ochiqchi. Xunira bo'la. Bunga chiroyli qilib berishdi. Puli qanaqa edi buni? Buni 24 ming kami bor, bitta eshigida kraskasi bor. Eshigida kraskasi bor, 24 mingdan kamini. Qo'y qilingan. Ancha-muncha orqasi to'p faralari ham yangilangan ekan. Mashina qilib ancha-muncha o'zgartirish. Asosiysi qo'yilmaydi, metan ham tushaveradi. Metan qo'ysa, men xijolat tushaveradi. Pulini kelishtirib beriladi, hujjatlari pul sanagan joyingizda bitadi. Oppoq bor ekan. Panorama tom bu ham. Kitor 18 ham yo'mi? 18 80 ming. 80 ming probegda. Atmosferni komplektatsiya bir xil, kraskasi tozami buni ham? Buni? Ha, narigida eshikda edi. Kalinkasida ozroq petnosi bor, qani salonda ko'ramiz buni. Salon o'zini holatida o'zgarish qilinmadi, o'rindiqlar shu ko'jaligacha turibdi. Barli yaxshi mashina, chiroyli o'zini holatida. Orqa stopi o'ziniki, mana narigini ko'rsatayotganimda aytganim, to'g'risi ne uchun ayniqsa yangi chiqqandan keyin odam unchalik ham yoqmaydigan bo'lib qoladi. Buni puli qancha edi shunda? Buni xo'p 24,5 ming kam. 24,5 ming kam bor, yo'lida qilinadi. Gentrasi kobalti bo'lsa bartir martirga o'ynaveramiz. Bu Corolla. Bu yangimi? Yo yurdimi? Yurim. Yangi yurmagan, o'sha 1-2 motorli turbina. Hozir osa nima bo'layotgan? Hamma olaymi, olmaymi deb o'ylayotgan avtomobil, lekin juda chiroyli, imkoniyatlar yuqori bu mashinada. Obzorini ham qilganmiz, YouTube kanalimiz yo'q, ko'rsanglar bo'ladi. Nomerlar olib berishdi. Orqa ko'rinish, lekin o'ta deyilsin, ochig'ini aytaman. O'zimga juda yoqadi. Buni puli qancha edi? 27 ming kam bor, kelishtirib yo'li bilan qilib beriladi. Hujjatlardan muammo yo'q. Qiziq ko'rasizlar. Qora Gentra legendamiz. Buni nimasi qanaqa edi, yili yurgani? Yurmagan. Yangi, toza, birinchi pozitsiya avtomobilimiz. Birinchi pozitsiya debman. Bu 1 yevro avtomat bo'ladi shunda. 1 yevro avtomat. Magnetofonligida. Mana sizlarga luk yo'q avtomat. Luklidan ko'ra chut orzoroq bo'ladi. Yangi narsa. Puli qancha buni? 15,5 ming kami bor obunachilar. Xuddi shu holatda avtomat bo'ladigan bo'lganda necha yil bo'lardi o'rta? Shuni aytib o'tdi. Luki bo'lganda, qimmat bo'lardi. 17,5 dan kami bo'lardi. Sizlarga 15,5 mingdan kami bor. 2 ming dollar lukka stoyitmi, ne stoyitmi? Kommentariyada yozib qoldirasizlar. Endi undan keyingisi bo'lsa, Amerikankalar qilingan. Uni oqda, bu o'rtada boshqa anaqani mashinasi bor ekan, ko'rsatib yuboraydi. Bu ham yangi shakl-ku? 1 yevro avtomatni oqa do'stlar. Byudjetniroq. O'sha aytib o'tganimizdek, 2 ming dollar atrofida lukka sarflamoqchi bo'lganlar bo'lsa, lukligini olinglar yokida menga avtomatim muhim, yangiligi muhim deydiganlar bo'lsa, buni olsalar, menimcha to'g'ri kelaveradi. Endi yuvib yetishmayapti ham mashina. O'zini holatda turibdi. Oqiga qancha baho aytyapmiz buni? 15,5 ga beramiz-a buni. Shuni xolasa qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlarimizni raqamlarini pastda qoldiraman. Manzillariga keladigan bo'lsa, Farg'ona joydan Jetur avtosaloniga bexijolat tashrif buyurasizlar. Bundan tashqari avtomobillar ham bo'ladi. Kobalt bo'lishi mumkin, Nexus 3, har xil avtomobillar inshaalloh sizlarga do'stimiz yetkazib beradilar. Hammalarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.